Набор zo'rini topdim-ku. 1 million 100 ming so'mga mana shunaqa qimmatli набор ni bitta ko'rsataman. 3 oy kafolatli santexnik akalarimiz uchun o'zini ekrani ham bor. Plastmassa trubalarni kesish 30 mm gacha kesadi. Nechta kesganligini, keyin zaryadini necha foizligini ham ko'rsatib turadi mana. Bitta qilib o'chirsangiz ham bo'ladi. Ikkinchisi utyugi, сантехнический utyug. 1 sekund bosib turasiz, ishlaydi. Necha gradusga o'zingiz qo'yib olsangiz bo'ladi mana 300 mi, xohlaganingizga qo'yib yuborasiz, ketdi, ishladi. Yana bitta bossangiz o'chadi. Bu yerda o'zini tishlari bor mana. 20 dan 32 gacha tishlari bor. Qo'yib foydalanaverasiz. Экстренный зарядка ikkita batareyka chiqadi mana 4 amperli batareykani zaryad ko'rsatishlarini bitta boqib qarang. Bahosini berib qo'yasiz. Juda ham antiqa ishlangan kafolat xatlari, kitoblari chiqqan narsalarni qarang. Mana buni o'tkirlaydigan egovlarigacha bor ekan ya. O'tkirlaydigan ключ lari, boltlari. Mana 1 million 100 ming so'mga nima deysiz? Ikkita mana shunaqa набор olsangiz bo'ladi. Do'kondan kelib tanlab olib ketsangiz ham bo'ladi yoki onlayn O'zbekiston bo'yicha 100 gacha yetkazib beramiz. Best Tools do'konlarida nomerlarga aloqaga chiqib turib bemalol ma'lumot olaverasiz.